kichik bir firma misolida bugungi iqtisodiy manzara bilan tanishdingiz. Tirikchilik har yerda og'ir masala. Naqishda odamlar o'zi qancha pul topadi? Minimal maosh qancha? O'rtacha daromadchi deb ko'p so'rashadi bizdan. Navbahor Imamova Bostondan savollaringizga javob beradi. Rahmat Shohrux, Bostondan hammaga mobil salom. O'tgan hafta supermarketlarda bo'lib, sizni bu yerdagi narx-navo bilan tanishtirgan edim. Oziq-ovqat narxi, uy-ro'zg'or mahsulotlari bahosi qancha ekani haqida ozgina hikoya qilgan edim. Tabiiyki, ko'plab muxlislarimiz o'zi tirikchilik qanday, maosh masalasi qanday, amerikaliklar qancha oylik oladi, daromad qanday deb so'rashibdi. Biz bu savollarga ham jon deb qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilamiz. Qo'shma Shtatlarda ham minimal maosh degan narsa bor. Federal miqyosda u soatiga $7.25 etib belgilangan, lekin shtatlarda har xil, har bir shtat uni o'zicha belgilashga haqli, ya'ni ko'tarishga haqli, shunday vakolatga ega. Masalan, men turgan Massachusetts shtatida minimal maosh $9 atrofida. Poytaxt Washingtonda esa soatiga $10.50, lekin bu maosh bilan, ya'ni haftasiga 40 soat ishlab kun kechirish juda ham qiyin. Oziq-ovqat ketishi mumkin, lekin turar joyga yetmaydi. Turar joyga ketishi mumkin, lekin oziq-ovqat ketmaydi. Umuman olganda, Amerikada o'rtacha oilaviy daromad yiliga $55,000 atrofida. Oilalarda o'rtacha 4 kishi bor, o'rtacha 2 farzandga ega. Agar er-xotin birga ishlamasa, tirikchilik qilish, boy aytganimdek, juda ham qiyin. Hukumat sizga ijtimoiy himoya beradi, ya'ni yordam beradi, lekin bu ham cheklangan. Ishingizdan ayrilsangiz, 6 oy davomida sizga maxsus nafaqa beriladi, lekin undan keyin ish topib keta olmasangiz, qiynalishingiz muqarrar. Endi agar muhojir bo'lsangiz, katta shaharlarda minimal maosh bilan ish topish mumkin, imkoniyatlar kengroq, lekin u yerda hayot qimmat. Kichikroq shaharlarga boradigan bo'lsangiz, u yerda hayot arzonroq, lekin ish kam, imkoniyat ko'lami tor. Xullas, boshga tushgani ko'z ko'radi degandek, hamma o'zi uchun o'zi harakat qiladi. Yaqinlaringiz, do'stlaringiz qandaydir darajada yordam berishi mumkin, lekin oxir oqibat hayot uchun o'zimiz kurashamiz. Tirikchilik qilish o'z bo'ynimizda. Bu mavzuda hali siz bilan ko'p to'xtalamiz. Bilasiz, ko'rsatuvimizda ham bu borada tez-tez hikoya qilib turamiz. Amerikadagi iqtisodiy vaziyat bilan sizni tanishtirib boramiz. Hozircha shu ko'rsatuvimiz davom etadi. Bostondan men Navbahor Imamova. Aman bo'ling.